Mana biz sanatoriyaga davolanishga keldik. Birinchi marta kelishim. Лечения lar juda ham yaxshi. Personal juda ham yaxshi. Hammasi nimaki savol bersak, javob berishadi. Yaxshi effekt beryapti. Mana kelganimizga bir haftadan oshdi. Ancha yengillik his qilyapmiz. Mana ovqatlari ham, tabiat ham juda chiroyli, archalar juda ko'p, toza havo, kisloroddan nafas olyapmiz. Mana mineral suvi juda ham bebaho, oshqozon, ichaklarimizni yaxshi yuvyapmiz, shifo topyapmiz. Hammasidan minnatdormiz. Ilohim baraka topishsin, ishlariga rivoj tilaymiz. Mana shu yerga dam olishga kelgan barcha barcha insonlarga shifo tilayman. Nimaki orzulari bo'lsa, niyatlariga yetishsin. Shunaqa sanatoriyalarga ko'p ko'p kelib dam olish nasib qilsin, ilohim.